Buxoro viloyati Jondor tumaniga avtomatika darvozamizni hamda yoniga kalitkasi bilan birgalikda o'rnatib berganmiz. Ish yerimiz bitta akamizga mana pultini topshiryapmiz. Aka, qulluq bo'lsin. Rahmat, aka. Shu bizni kuzatayotgan ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga shu darvoza haqida ikki og'iz fikringiz. Ijtimoiy tarmoqdan olgan tek nomerlarni ana заказ qilib, залог ini berdik, aka. Xudoga shukur, rosaga ketirib jo'natdilar. Hammasiga rozimiz. Shu Shukrullo aka deganda avtomatik darvozachidan заказ qilgandik. Shu obunachilar ishonsa bo'ladi. Albatta, ketirib jo'natdilar. Hammasi haqqoniy. Rahmat sizlarga ham, ustoz. Salomat bo'ling. Ha, kimga shunday avtomatika darvoza kerak bo'lsa, ekran pastidagi nomerlarga aloqaga chiqaverasiz. Batafsil ma'lumot telefonda berib o'tamiz.